Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandman. Agar ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib ko'rishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga Kuz-qish mavsumiga kiyishga bir-biridan chiroyli zamonaviy yangi fasondagi kurtka, palto va kardiganlarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Kiyim-kechaklarning narxlari va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram ssilkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasini boshida ham Telegram ssilkamni joylab boryapman. Ushbu ssilka orqali kirib, liboslar haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz ularning razmerlari va narxlari haqida bilib olishingiz va o'zingiz tanlagan va o'zingizga yoqqan libosni buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi bir-biridan chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Instagram orqali ham tomosha qilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagansiz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.